Gaz qo'ydirish uchun endi 1 noyabrni kutishingiz hech ham shart emas. Super mega скидка larimiz davom etmoqda. ГАИ gacha bo'lgan onlayn dokumentigacha qilib beramiz. Bizda gaz qo'ydirgandan keyin borib texpasportni almashtirishingiz shart emas. Sharti faqatgina yagona darajada ruxsatnoma olgan bo'lishingiz shart va bizni kanalimizga obuna bo'lgan bo'lishingiz shart bo'ladi. Ham скидка da, ham onlayn dokument qildirib ketish imkoniyati mavjud. 65 talik gaz balon ko'rishingiz mumkin. 12 avtomobiliga 3 million 200 ming so'mga original jihozlar bilan установка qilib berildi. Qo'yilgan jihozlarimiz bilan bitta bitta tanishtirib o'tamiz. Блок управления Alex Optima Pico блок управления si установка qilindi, original Polshanik. Elektron sistema, MAP datchik, suv datchik, включатель gacha Polshanik hisoblanadi. Форсунка miz Royal итальянский original форсунка, hid chiqarmasligi uchun итальянский фагомет шланга lar, Atiker турецкий reduktor bilan установка qilib berildi. Kimga shunday sifatli va ishonchli va tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin.